Ketaman. Ketsangiz ketavering, E, onangizga baqirma. keting. Orqamdan Baqirma, borib o'tirma. jonim Ey, tegdi. ey, ha, nima bo'lyapti? Dada, axiyri qizingiz yuzimga soldi. Nimani? Ichki yovligimni. Bu meni erkaklik sha'nimga tegdi. Ketaman, chidab turmayman. Ketsa ketuvchi jonimga tegdi shuni. Qizim, oyday kuyovimni sanga nima yomonligi tegdi? Assalomu alaykum. Ingichka zarchigim qolib ketibdi, olib ketay. Shu sizlarni uylarda qolmasin onasini emsin. Oilangni tinchgina saqlab qolsang bo'lmaydimi, ha? Assalomu alaykum. Maykam qolib ketibdi, olib ketay. Yuvilmagan, yuvilmagan. Shu janjallarni ketidan qanchadan qancha bolalar yetim qolyapti. Axir Assalomu alaykum. Sariyog' oluvdim o'zim pulimga kecha. Bravo sariyog'dan. Shuni olib ketay. Ey o'g'lim, hech bo'lmasa shu Bravo sariyog'dan ozgina nonimga surtib bering. Zo'r ketadi issiq non bilan. Zo'r sariyog' a? Man sotib beraymi? Evet, давайте. Mas. Rahmat. Давай. Ko'rdingmi? Ketar chog'ida ham otasiga yaxshilik qilib ketyapti. Assalomu alaykum. Naskim qolib ketibdi. O'lay. Teshik. Teshik. Shunday kuyov a. Qanday kuyov? A? Ikki yuzlamachi. 10 marta kirib chiqdim ataylab. Bir marta to'xta, qol demadingiz. Ah, Man qanday ota uyimga boraman hozir? Nima deydi u qo'shnilar? Mana shu oyiqlar bekorga aytmagan. Chiqqan yigit chig'iriqda. Qoling bo'lmasam. Ha, Qolaman, qayoqqa boraman? Shuncha mebel qilganman, parda qilganman, qayoqqa boraman? You know, pump it up. You got to pump it up. Don't you know, pump it up.